Beta Fresh, Beta Glucan bilan boyitilgan tush keli bo'lib, quyidagi xususiyatlarga ega. Milklarning yallig'lanishi va qonashining oldini oladi. Tush milki og'iz bo'shlig'ini tozalaydi hamda mustahkam bo'lishini ta'minlaydi. Yoqimsiz hidlardan xalos etadi. Stomatit, kariyes muammolarini bartaraf etadi. Gelning asl narxi 130 000 so'm. Aksiya tufayli 65 000 so'm chegirma bilan xarid qilishingiz mumkin. Shoshiling, aksiya 16 avgustdan 17 sentyabrgacha. Beta Fresh. Ishonchli sifat, munosib tanlov.